Hani devleti fırıbkar diyersiz. Siz şu devlette yaşamayan siz mi? Cinayet cevaplarına tortilganingizning sababi 5 milyar 6 milyar qarz bo'yingizga urilib ketdi. 36-chi uyingiz bilan 36-a uyingiz garovga olingan edi. Shunchalar yomon gaplar bilan bir-birlarini haqorat qilib, bozoringda bir boshdan yoqaman deganlariga ham guvohmiz. Qarzga botib, mana shunaqa holat kelganda yondirlar Ester davrida. Siz o'sha usulni qo'lladingiz. Syomkalarga tilla o'g'lingiz tushib qolganligiga tergovchi ko'rsatgan. Biz shuni aytmadik. İctimai tarmaqa açıqdan açıq biz evləşmək sizdə haqqınız yox. Biz adi tədbirkar bəgəmiz. Neç pul versəm, sen çıxıb gedəsən şu bozadan deyək təkliflərdir, özünün xanasını çakırıb əyətdi, Jonabek Aliyev. Üç gün, tör gün patta pulun tölməsə, tepəsən svetini uzuq qoyadı. Bunda yəkinəşkən nəmə haqqınız var? Abduqadır Mominov, blogerlik qiləydiyən bəsəyiz, haqqani blogerlik qiləyik. Deputatlarda olma demək, siz olmasız. Vada, bir deputat bəgəniz deyəm, hiç nə saqamadınız. Xudodan qo'rqing, Habib aka. Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq muxlislari va prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. 2021 yil 19 yanvar kuni Ko'zgi TV kanalidan Abduqodir Mo'minov bozorimizga Habibulla Norvarov tomonidan tavsiya qilingan taklif qilingan blogger bozorimizga tashrif buyurgan ekan. Va mana shu ijtimoiy tarmoq orqali Habibulla Normurodovni arzdodini chiqargan ekansiz. Abduqodir Mo'minov. Habibulla Normurodov haq bo'lganlarida, Habibulla Normurodovning hujjatlari to'g'ri bo'lganida birinchi navbatda o'zlari mana xalq bilan yuzlashib, gaplashib, tadbirkorlar fikr-mulohazalari bilan tanishib chiqardilar. Habibulla Normurodovda har bitta aytgan ayblovlari, har bitta aytgan ko'rsatib bergan asossiz bo'lgan har bitta gaplari noto'g'ri, ig'vo, uydirma deb ochiq ayta olaman. Abduqodir Mo'minov, siz men bilan ham chaqirdingiz, syomka oldingiz, bozor tadbirkorlari bilan ham kirib gaplashdingiz, bozorda aylandingiz, uni qo'shib chiqaraman dedingiz, men haqiqatni olib chiqadigan blogerman dedingiz. U tarafdan keladigan bo'lsangiz, meni gapirishim shart emasdir. Meni nima ahamiyatim bor deganimda, siz haqingizda yaxshi gaplar bo'lmadi. Siz ham men syomka qilsangiz yaxshi bo'lardi, savollaringizga javob berishingiz kerak dedingiz. Xo'p, deb sizni savollaringizga javob berdim. Nima uchun bizni bilan o'tkazilgan suhbat jarayonidan chiqarmadingiz? Bu birinchi masala. Ikkinchidan, Habibulla Normurodov, siz hozir davlat firibgar deb aytyapsiz. Davlat firibgar bo'lsa bu qanday siz tushunmayapman, izoh berishingizni ham men talabim qilardim agar davlatni o'rnida bo'lganimda. Qanday davlatni firibgar deyapsiz? Siz shu davlatda yashamayapsizmi? Shu davlatda yashab sizni davlat ko'tar-ko'tar qilib boy qildi, Habib boy qilgan shu davlat emasmi? Qanday siz firibgar deyapsiz? Yedingiz, to'g'ri, bozorni 2000 yil barpo etdingiz. Siz tarafdan ta'sischi bo'lib kelib barpo etdingiz. Pirlavka davri edi unda. Ishlaganmiz pirlavka davrida ham. To'g'ri aytdingiz. Siz mana shu bozorni barpo etganingizdan keyin xalq ish bilan ta'minlandi, ishladik. 2014 yil, 13 yillarda 253 qarorda do'konlar pirlavkalar do'kon holiga o'tilsin. Kassa apparatlar, terminallar chiqqani uchun har bitta tadbirkor o'z do'koniga ega bo'lish kerak degan qaror chiqqandan keyin pirlavkalar buzildi-da, bizni o'zimizga qurdirdingiz, Habibulla Normurodov. 2016 yil jinoiy javobgarlikka tortilganingizning sababi 1 metr va 1 kvadrat metrdan siz 13 ming emas, 50 mingdan olib yurgansiz. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sabab, har bitta qatordan bir qarichdan urib qolib, 18-20 ta do'kon chiqarib, 12 ming dollar kamida sotgansiz. 17 ming, 18 ming dollargacha olgan tadbirkorlar bor. Buni isbot dalillar bilan beramiz. Siz hozir aytib turgan 2016 yilda meni nohaq olib borib jinoiy javobgarlikka tortildi deyapsiz. 5 milliard 6 milliard qarz bo'yingizga urilib ketdi. To'g'rimi? Agar men faktichki gapirayotgan bo'lmasam, yolg'on gapirayotgan bo'lsam, kelib men bilan mana xohlagan joyingizda yuzlashing, xohlagan joyingizda siz bilan gaplashishim mumkin. Bu gaplarni men oldin ham aytganman. 2016 yil sizni jinoiy javobgarlikka SMB tortdi, to'g'ri. SMB o'shanda milliy xavfsizlik shug'ullangan bu ishlarimiz bilan. O'shanda prokuraturaga emas, milliy xavfsizlikka edi, xalqni himoya qilish, xalqni arzini dodini eshitish milliy xavfsizlikka topshirilgan edi. Ular haqqoniy qaror chiqarishdi, haqqoniy jinoiy javobgarlikka tortishdi sizni.
2016 yıl mana shu jinoiy javobgarlikka tortilganingizdan keyin butun qarindosh urug'ingiz, jiyanlaringiz hammasi izma-iz oyma-oyiga bozorlar nomini almashtirib, oyma-oyiga rais almashtirib, boshqacha almashtirib yurgan edingiz. Hozirgi mana sizni ta'sischiligingizda turgan hozirgi bozorga ham noqonuniy kirib keldingiz va yana rais qilib Jonobek Aliyevni siz rais qilib qo'ydingiz, boshqaruvchi qilib qo'ydingiz, direktor qilib qo'ydingiz. Xo'p, bu Jonobek Aliyev ham jinoiy javobgarlikka tortilgan. Nima uchun 5 milliard qancha, salikam 6 milliard qarzimni ma'lum qismini to'ladim dedingiz? Yo'q, to'lamadingiz. 36-chi uyingiz bilan 36-chi A uyingiz garovga olingan edi. Garovga olingandan keyin u sotilmadi. Endi qaysilari sotdingiz? Uyingizda son sanog'i yo'q edi sizda. Nimalaringizni sotdingiz? U bizga qorong'i. 2017 yil may oyida bozorimiz yonishidan bir oy oldin, g'ayta aprel oylari edi, sizni qarindoshlaringiz o'rtasida mana shu stolovida katta nizo bo'ldi. Biz ko'rganmiz u nizoni. Aka-ukalaringiz, o'g'lingiz tillo shunchalar yomon gaplar bilan bir-birlarini haqorat qilib, bozoringda bir boshdan yoqaman deganlariga ham guvohmiz. Siz biz men bilan Zikirova Oyturdini, keyin Furqat aka Hamzayevni til biriktirib bozorga yondirib olishga bizni hozir asossiz ayblayapsiz. Bozorda aks siz unaqa qilib ayblashga haqqingiz yo'q. Biz oddiy tadbirkorlar bo'lganmiz. Biz o'z ishlarimizga ishlab jimgina mana shu davlat ro'yxatidan o'tib ishlab yurgan odamlar bo'lganmiz. Furqat aka Hamzayev o'shanda nazoratchimizdi, kim bo'lgan unisini bilmaymiz ham hatto. Kim bo'lib ishlayotganini. Qanday til biriktirgan bo'lamiz? A bozorda siz bilan sizni o'g'lingiz yo'qdi-ku. Nima qilasiz bizga to'nka? To'ng mana shunaqa ayblov kerak bo'ladigan bo'lsa siz yo'qdingiz bozorda. Bozorlar kasob bo'lganda, qazga botib, mana shunaqa holat kelganda yondirilardi Ester davrida. Siz o'sha usulni qo'lladingiz. 2017 yil bozor yondirilgandan keyin oldingizga biz murojaat qilib bordik. Qurib bera olmayman, pulim yo'q dedingiz. Menga bozor ham kerak emas, boshqasi ham kerak emas deb ikkita qo'lingizni ko'tarib chiqib ketdingiz bozordan. Cho'ntagingizni chappa qildingiz. Kreditga pul bersalaring, men sizlarga bozor qurib bera olaman dedingiz. Bizni nimamiz qoldi? Imminni bizni hamma narsamiz yondi. Ustimizga naves ag'darilib ketdi, do'konimiz ustiga naves ag'darilib ketdi hatto. Agar siz meni isbotlarni talab qilgan bo'lsangiz, sizni qudandalaringiz, qarindoshlaringiz talarini chiqarib ketgan bu yerdan. Syomkaga tilla o'g'lingiz tushib qolganligiga tergovchi ko'rsatgan. Biz shuni aytmadik. Ijtimoiy tarmoqqa ochiqdan ochiq bizni ayblashga sizda haqqingiz yo'q. Biz oddiy tadbirkor bo'lganmiz. Habib aka, siz hozir mana shu ijtimoiy tarmoq orqali Zikirova Oyturdi, Yoqub va Nargiza shallaqilik qilib bozorda egallab olgan deyapsiz. 50-tadan 100-tadan do'konda pulini olib yeb yuribdi deyapsiz. Isbotlab berishga majbursiz, isbotlamam berasiz. Kimni qo'lidan pulini olganman, kimni eshigidan bola pul so'raganman, kimni ijarasini olib yeganman, hammasi isbotlab berishga majbursiz. Nima haqqingiz bor? O'tirgan joyingizda hamma ayblovni bizni bo'ynimizga urishga. To'g'ri, bozor uchun yugurdim. Bozor uchun chopdim. Nima uchun? Xalqni talabi bilan, xalqni iltimosi bilan, tadbirkorlarni talabi bilan. Menga 20-ta 30-ta tadbirkorni ishonchnomasi bor. Men mana shu bozor uchun yuguring, choping. Ha deb biz 100-talab odam chopib bora olmaymiz. Ha deb 1000-talab odam yugurib bora olmaymiz hokimiyatga. Degan uchun vakil sifatida bitta men saylashgani uchun borganman. Keling, isbot dalilini xohlasangiz, o'zingiz ko'rgansiz. Tadbirkorlar nimalar deganlarini, tadbirkorlar sizga qarshi norozi ekanligini. Siz bizdan ko'rmang, sizni xalq tadbirkor xohlamayotganini. Siz mana shu olib kelgan Jonobek Aliyevingiz haq bo'lganida yoki siz haq bo'lganingizda menga pul taklif qilarmidilaring? Nech pul bersam, sen chiqib ketasan shu bozordan degan takliflarni o'zini xonasiga chaqirib aytdi Jonobek Aliyev. Undan oldin menga isbot dalil syomkalarigacha bor, zakslarigacha bor. 5000 beraman, chiqib keting o'rtadan. Men tomonga o'ting opa deb yalinganlari esidan chiqdimi Jonobek Aliyevni? O'tgan safar ijtimoiy tarmoqqa ham aytganman. Tuzib olgan kadastringiz noqonuniy. 100% javob berib aytaman. Siz hozir mana o'zingiz og'zimga aytyapsiz. 15 minutni ichiga bozor yoppasiga yorib ketdi deyapsiz. To'g'ri? Bozor yoppasiga yorib ketdi. Qani sizning mulkingiz? Yer davlatniki. Qurib bering edi, yana mulk sizniki bo'lsin edi. Mulkingiz yo'q. Bozor yonishidan oldin 2016 yil ham 2014-2013 o'sha yillarda tadbirkorlar o'z qulimiz bilan, o'z pulimiz bilan qurganmiz do'konlarni. Siz qurib bermagansiz. Davlat yer davlatniki bo'lgan. Bozor yongandan keyin Erkin Turdimov juda to'g'ri qaror chiqarganlar. Biz xursand bo'ldik. Nima uchun? Davlat ham qurib bera olmadi. Hatto siz
o'zingiz olib qochdingiz, menga kerak emas deb qo'lingizni ko'tarib qochdingiz. Kechada ko'chada qolgan xalqni yoniga Furqat aka Hamzayev turdi, aybi shumi? Shuncha qilgan bo'xtalaringiz kamlik qilib, endi bu Furqat aka Hamzayevga bozorni yondirilgan deb jinoyatni ham qo'ymoqchimisiz? 2018-2017 yil bozor qurilgandan keyin tashkil topib, o'zimiz barpo qilib, ish o'rinlari bilan o'zimizni o'zimiz ta'minlaganimizdan keyin siz shunchalar hujumga o'tdingiz, bozor bo'lmaydi deb o'ylagandingiz. Yo'q, xalq qurgandan keyin bozor barpo etilib, davlat xizmatlaridan ro'yxatdan o'tib, davlat byudjetini to'ldirib boshlagandan keyin qaradingiz, davlat bozor ish beryapti. Siz yana eski usulingizni qo'lladingiz. Bozor yonganda nima qilib berdingiz xalqqa? Allohdan qo'rqing, bandasidan emas. Hatto boshingizdagi suvingizni quflab ketdingiz. Biz suv tashiydigan mashinalardan suv sotib olib ishlardik, mana shu ustalar ishlardik. Furqat aka Hamzayev uydan svet tortib berdi. Suv shlangida tortib berdi. U kamni qilgandan keyin biz katta mashinalarda suv sotib oldik. Jonibek Aliyev ko'kragini urib kelyapti mana yerda. Meni ham yordam, qana yordami tekkan. Fotonlarda, kamazlarda o'zimiz hamma joyga shebent to'ktirdik, grabllar to'ktirdik o'z kuchimiz bilan. Nimalarimizdir sotdik, nimalarimizdir boshqa qildik, garovga qo'ydik, ish qilib do'konlarimizni qurib bitkizib, davlatga foyda keltiradigan bozor qurib oldik. Xalqobod deb nom qo'ydik. Nima uchun qurayotgan paytimiz kelmadingiz? Bitta qozi qoqayotgan paytimizda haq ekansiz, bozor kerak ekan, yer kerak ekan sizga. Nima uchun kelmadingiz? Keling edi, qoqma qozig'ingni. Bu meni yerim. Men senga berib qo'ymayman joyimni. Haqqing yo'q deb nima uchun kelmadingiz? Erkin Turdimov to'g'ri qaror chiqargandi. Haqqingiz yo'q sizda. Habib degan odam yo'q dedilar, to'g'ri aytdilar. Hammamiz oldimizda aytdilar. Xususiy degan narsa yo'q. 100% davlat zaxirasiga olasan, hokimiyat zaxirasiga dedilar. To'g'ri qaror qabul qildilar. Ulug'bek Qosimov o'shanda xalqni kelib yig'ib, tadbirkorlarni yig'ib, patentlarni endi ochinglar, mana bozorlarni ochib berdik, Xalqobod deb nomladilaring, bozorlaring abadiy bo'lsin deb Furqat aka Hamzayevni o'zimiz xohlab rais qildik. Rais chunki u odam bizga ruhiy dalda bergan, pul bilan yordam bermagan. Yo bir do'konimizni qurib bermagan. Siz ham ruhiy dalda bering edi. Yaxshi gapingiz bilan kirib o'tiring edi yonimizda. Mana men ham bankrot bo'ldim, meni ham narsalarim yonib ketdi deng edi. Qayerda siz mulkim deb kiryapsiz? O'sha devorni, to'rtta devorni ichiga bergan bo'lsangiz, devorni ichidagi do'konlar ham qolmadi. Har bittasi 8 ming dollar, eng kamida 10 ming dollar, 13 ming dollar, 11 ming dollardan sotib olgan, asoslari, guvohlari ham bor. Imminda meni ko'chada bitta do'konim bor. O'sha do'konimni ham 13 ming dollarga sharafdan sotib olganman. Ismoilov sharafsiz jiyaningizdan sotib olganmiz. Tilloqligingiz bilan ikkalasini sotib olganmiz 13 ming dollarga. Men shartnoma qilmadim siz bilan. Nima uchun? Haqqingiz yo'q. U do'konni meniki deyishga. Yer davlatniki. Do'konni o'zim qaytadan qurib olganman, sotib olganman do'konni pulini berib. Hech qanday haqqingiz yo'q sizda bu do'konda. Sizda mana shu Jonibek olib kelgan Jonibek Aliyev raisingiz mana shu devorni ichidagi tadbirkorlarni qanaqa qiynayotganini siz xabaringiz yo'q, to'g'rimi? 3 kun, 4 kun patta pulini to'lamasa, tepasidan svetini uzib qo'yadi. Bunday qiynashga nima haqqingiz bor? Jonibek Aliyevda nima haqqi bor? Bunday tadbirkorni qiynashga to'lamayaptimi? Yozib beradigan joyi bor, o'sha yerga yozib bersin. Lekin bunday qilib, oshkora qilib qiynab, chiq, meni do'konim, meni mulkim deyishga nima haqlaring bor? Sizga qarshi qilaydigan biz emas, sizga qarshi qilaydigan o'zingizni odamlaringiz. Jonibek Aliyev xalqni sizga qarshi qilib qo'ydi. Mana ular keldi necha marta. Nargiz opa, bizni hokimiyatga olib boring. Biz Habib aka Nomurodov bilan, Jonibek bilan shartnomani bekor qilamiz. Yo'q, unday qilmanglar. Ishlayveringlar endi, mayli, bo'lgan ish bo'ldi. Deb men sizni yoningizda olganimda siz bu gaplarni gapiryapsizmi? Xudodan qo'rqing, Habib aka, sal Xudodan qo'rqing. Yoshingizda yashadingiz, oshingizda oshadingiz. Hech bo'lmasa u tomonga borganda javob berishni o'ylang. Mayli, bandasidan qo'rqmas ekansiz. Rustam Pardayev, Ubaydullayevni siz hozir qoralabsiz. Deputatlar nimaga qo'l ko'taryapti, qasak talayapti o'zlari bilmagan degan. Bilmagan deb aytgansiz, ayblagansiz. Deputatlar ovma odamlar emas, menman ovma odam. Ularni o'zining fikri bor. Ular o'qimichli, ular har tomonlama yetuk odamlarni deputat qiladi. Har tomonlama mukammal odamni hokim qiladi prezidentimiz. Rustam Pardayev baraka topsin umridan. Mana xalqimizni tadbirkorlarni eshitdi. Bitta tadbirkorsiz bo'ladigan bo'lsangiz, qonimizni suv qilib ichgansiz. Siz men oshkora ham aytaman, orqangizdan ham aytaman, yuzingizga ham aytaman. Sotib, yeb, bo'lib qanday yana meni mulkim bor deb kirib kelyapsiz? Devorlarda ichi yonib kul bo'lib ketganda ham yo'q edingiz. Har bir tadbirkor o'zi sotib olib o'sha do'konlarni, o'zi do'konlarni tikka qilib, o'zi mana shu do'konlar
kuyup ketgan devor xon qishda qurilgan do'konlaringiz meniki demang. U o'sha do'konning egasiniki. Sizniki emas. Ta'sischi siz emas, ta'sischi tadbirkorlar bo'lishi kerak. 100% Rustam Upaydullayevich Fardayev 100% bozorni deputatlar sessiyasiga qo'yib oldilar, davlat zaxirasiga, hokimiyat zaxirasiga. Ming marta rozimiz. Davlat bozori ham bo'lishi kerak. Ertaga nima holat bo'lishidan qat'iy nazar, biz hokimimiz eshitgandan biz xursandmiz. Ertaga qachondir yangi bozor barpo qilish kerakmi shu joydan? Qilamiz. Tadbirkorlar qiladi. Siz qilib bermaysiz. Yoki davlat qilib bermaydi. Tadbirkorlar kuch, xalq kuch deb qo'yibdi. Shuni ikki qulog'ingizga qo'yib oling. Sizni har bitta aytgan ayblovingiz hammasi asossiz. Abduqodir Mo'minov, blogerlik qiladigan bo'lsangiz, haqqoniy blogerlik qiling. İkinci tomonda ham eshitaman opa, shunchalar men haqiqat topib chiqqani keldim dedingiz. Menga javob berish xohlamasam ham meni majbur qildingiz. Xo'p, mayli, keringizga javob beraman dedim. Javob berdim sizga. Savollarga to'liq javob berdim. Rustam Pardayevdan biz minnatdormiz. Baxtiyor Kenjayev ham yomon hokim emas edilar. U kishi ham yaxshi hokim edilar. Viloyat hokimi To'rardevich Bobolov u kishi ham xalqni eshitib, xalqni tinglab bozorda yonganiga guvoh bo'lganlari uchun ham sizni ishsiz xohlamaganlar. Mashinaga o'tiradi, ketadi, eshitmaydi. Prokuraturaga arz qilsam, bu ayollardan, shallaqlardan qo'rqadi debsiz. Qanday prokuror bizdan qo'rqishi kerak? Qanday viloyat prokurori, viloyat tuman prokurori, viloyat hokimi, tuman hokimlari ikkita ayoldan qanday qo'rqadi? Xalq turibdi bu yerda, orqamizda. Ikkita ayolga bizga jinoiy ishimiz bo'lsa, biz jinoiy javobgarlikka tortilishimiz kerak edi-ku. Meni ustimdan, Zikirovani ustidan jaloba qilib, ariza yozib, prokuraturaga bordi-ku, Jonibek. Bizni tadbirkorlar chaqirib, bitta-bitta tergovchi, Xushnazar degan tergovchi tergov qildi. Bironta ayblovimizni isbotlab bera olmadi. Lekin Jonibek Aliyev ustidan yozgan meni shikoyat arizamni, asoslab bersin deb yozgan arizamni prokuratura qabul qilmadi. Nima uchun? Men ham fuqaro edim. Siz hozir prokurorni qopqora qilib tashlayapsiz. Prokuror haq yo'lni tanlagan, haq yo'lni gapirgan. Qanday siz biz yomon bo'lamizmi? Bizdan qo'rqar ekanini ular hokim bo'lib o'tirar ekan. Haqiqatni eshitib ular gapirib chiqyapti. Haqiqatni eshitib xalqqa 100% davlatga bozorni olib olyapti o'zlari. Davlatni yeri bo'lgandan keyin haqqingiz yo'q. Hatto bozorni atrofidagilarga ham haqqingiz yo'q. Men oshkora aytayapman, haqqingiz yo'q. Hamma joy yonib ketdi 100%. Hech qayer qolmadi. Bitta hojatxona qoladigan bo'lsa, hojatxonani hech narsasi qolmadi, kulga botdi. Rasvosi chiqib ketdi. Lekin o'sha hojatxonani ham biz o'zimiz pulimizda to'g'irlatdik. Ichkarlarini yangiladik. Hech qanday hojatxonaga ham haqqingiz yo'q. Boshqalarga gapirmay qo'yaveray. Qo'pol qilib aytganda hojatxonani ko'chib yubordim men. Sal madaniyatli bo'ling. Shallaqqa deb og'zingizga kelgan narsani gapirmang. Biz qop ketyapmiz, shallaqlikda siz o'tib ketyapsiz. Sal og'zingizga qarab, hurmatingizni bilib gapiring, Habibulla Normurodov. Sizga qarshi chiqgan, sizni hamma xalq xohlamagani Jonibek Aliyev sabab, o'zingizni direktoringiz sabab. Oldingi xalq yo'q, gapirsang qo'pol qamab qo'yadi, gapirishga haqqimiz yo'q. Hozir erkinlik, so'z erkinligi bor. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev so'z erkinligini berdilar. Dardimizni eshitadigan qildilar. Dardimizni oshkora aytadigan bo'ldik. Dardimizni olib borib ochadigan bo'ldik. Bizni eshitadigan hokimlar ham bor ekan. Allohga behisob shukr. Xudo degan ekanmiz. Mana bizni eshitadigan hokim kelib, xalqni eshitib, 100% davlat zaxirasiga oldilar. Ming marta rozimiz. Deputatlarni omi demang, siz omisiz. Va'da va katta-katta va'dani berib deputat bo'lganingizda ham hech narsa qilmadingiz. Qistani boy qildingiz. Qistangizga o'rdingiz hamma narsani. Bo'ldi. Bo'lib-bo'lib yeb yutdingiz, xalq azobini berdingiz, to'ydingiz. 2018-yil prokuratura bilan soliq inspeksiyasi mol mulki yonib ketganligi sababli qarzdan kechilsin degan qog'oz berdi qo'lingizga. Davlatga ham bergan turibdi o'sha qog'ozingiz. Nima ma'lumotingiz bor? Mol mulki yonib ketdi, nol bo'ldi deb yozib beryapti. Qayerda? Sho'rchi tuman sudini aytyapsiz. Sho'rchi tuman sudi ham orzu kuni mana shu shikoyat arizasi qanoatlantirishdan rad etilsin deb yozyapti. Yaxshilab o'qing. Oliy sudga siz emas, Saxiy Dino chiqqan. Saxiy Dino Azamat familiyasi esimdan chiqdi. Azamat ulushidan kechib o'z arizasiga binoan tashab chiqib ketdi. Sizga taalluqli joy emas. Oliy sud deganingiz, oliy sud ham falshiviy narsa. Kadastrlaringiz falshiviy. Bitta kadastringizni falshiviy deb chiqyapman. 3 kun o'tmasin yangi kadastr qilib kelyapsiz. Qarang. Shuncha olg'irsizlar.
Şunca zulsular Ukrayna'da kim duruptu? Kim o? Canıbek'de ukası Parviz Aliyev mi? Şunca zor mu oğlayıp tuturken prokuraturada? Kim o Canıbek'de ukası Parviz Aliyev? Canıbek Aliyev tadbirkarlarda kıynamasın. Çık, boşat, beni dükkanım diyemezsin. Aks halde, cüda yaman halatlar geldi. Sizden tadbirkarlar narazı. Siz haklamayınız. Xüsusi bazar buluşunu biz haklamayınız. Davlat bozoriyam bo'lsin, davlat bozoriyam bo'lsin, xususiy bozorlar ham bo'lsin. Ishlasin, ko'paysin, dinomizda joy katta, xalq ko'p, ishlashimiz kerak. Habibulla Normurodov, asossiz ayblovlaringizga bittadan javob berishingizni talab qilaman. Javob berasiz ham, kerak bo'lsa. Rahmat ijtimoiy tarmoq muxlislari. Mana o'zlaring ko'rib, eshitib, like bosinglar, podpiska qilinglar. Ko'proq tarqalib ketishi uchun mana shu bozorimiz tadbirkorlari bardavom ishlashi uchun bizga like podpiskalaringiz kerak bo'ladi. Rahmat sizlarga.